Ijara so'ragan mijozlarimiz uchun aynan shunaqasini topib qo'yganman. Birinchi etajdan ikki xonali. Hozir qisqacha обзор ni ko'rsatib o'taman. Bu zal holatimiz, balkonlari bor. Xo'p, gilamlar solingan, ijaraga beriladi bu xonadonimiz. Bu kattalar yotoqxonasi, bu yerga gilamlar solingan. To'g'ri, санузел imiz joylashgan. Kommunallardan muammo yo'q, kir mashinalari bor, санузел lari bor. To'g'rida oshxonamiz joylashgan. Oshxona mebellari ham mavjud, холодильник lari bor, gazlari bor. Birinchi etajda oshxona gilamlari ham mavjud. Kommunallardan muammo yo'q, aytib o'tganimdek. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 2 million so'm bo'ladi birinchi etajdan. Pastda raqamlar qoldiraman. Batafsil ma'lumot olishingiz mumkin qo'ng'iroq qilib. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Qo'qonboy hududida joylashgan. Unutmang, uy joy savdo har doim sizga yaxshi ilinadi. E'tiboringiz uchun rahmat.